Birodar, biling, sizni Alloh bir musibatga solib qo'ygan bo'lsa, siz ya Robbi deb nidoni qilavering, siz yo'qotgan narsadan afzalrog'ini Alloh beradi. Mana musibatdan kirib Alloh deb Allohga yopishib chiqqanlar buni aytsin. Kecha bitta mashinamiz bor edi, Alloh musibat berdi, u mashina ketdi. Biz Allohga yopishdik, ibodat qildik, ya Robbi deb chin dildan so'radik, Alloh bizga 5 talab mashina berdi. Bilganlar buni aytadi. Malik ibn Dinorning 2 yoshli qizlari vafot etdi. Vafot etgandan keyin men deydilar, qizimni sog'inchidan, bu musibatdan o'zimni ko'tara olmayapman. Bir kun tush ko'rdim. Tushimda vafot etganman, vafot etyapman, hisob kitobga boryapmiz. Orqamda bir katta ilon, nafas olsa nafasidan issiqlik va olov purkaydi. Tillari, tishlari marjonday oppoq, bir yutishda yamlamay insonni yutaman deydi. Orqamdan quvlab kelyapti. Men yugurdim. Yuguryapman endi, qochyapman ilondan. Ancha joyga qochganimdan keyin hali uzoqda ilon meni orqamdan kelyapti. Qarigina chol turibdi. Men aytdimki, otaxon, menga yordam bering, bir ilon kelyapti. Meni yeb qo'yadi. Siz yordam bering, bir yo'lini ayting deganda otaxonam aytdi: "O'g'lim, men juda kuchsizman, men juda zaifman. U katta bahaybat ilonni changalidan seni qutqara olmayman" dedi. Men yana yugurdim. Yugurdim, bu tomonda jarlik. Yugurish, qochishning imkoni yo'q. Ilon menga yetyapti endi. Yetyapti. Bunaqasiga yugurdim deydi Malik ibn Dinor. Yugurdim. Tepalikka duch kelib qoldim. Tepalikning ustida qarasam uy turibdi. Uyning derazalaridan nurlar chiqyapti. O'sha uydagi biror bir odamdan panoh so'rayman endi, yordam ber deyman deb tepalikka chiqyapman, ilon yetyapti menga. Hatto uning nafasining issiqligi menga yetyapti. Bir yutishda yamlamay yutmay yutaman deydi. Zo'rg'a tepalikka chiqdim. Derazani taqillatyapman endi. Deraza ichidan o'sha 2 yasharli qizim ko'rindi deydi. Va men uyga kirib oldim. Meni qizim uyga kiritdi. Va so'radim, sen bu yerda nima qilyapsan? Qizim aytdi, otajon, biz shu yerda yashaymiz. Ya'ni mu'min, mu'mina insonlarning farzandlari balog'atga yetguncha vafot etsalar, Alloh taolo mana shunday chiroyli joy va nurli uyda yashashligini Alloh taqdir qiladi. Xo'p, qizim, meni orqamdan quvlayotgan ilon nima masaladan meni quvlayapti deganda, qizcha aytdi, ota, u ilon emas. U sizni dunyoda qilgan yomonliklaringiz, gunohlaringiz. Sizni endi tutib oladi-da yeb tashlaydi. Xo'p, unda zaif chol kim? Zaif chol sizni dunyoda qilgan yaxshi amallaringiz. Endi u ilon bilan kurasha olmaydi. Agar siz yaxshiliklarni ko'paytirganingizda chol emas, yosh zabardast yigit bo'lardi, mumkin u ilonni o'ldirib tashlashligi mumkin edi. Ya'ni bu nima degani? Yaxshiliklarimiz ko'p bo'lsa, yomonliklarni o'chirib tashlaydi. 1000 ta yaxshiligimiz bor, 500 ta yomonligimiz bor. Alloh taolo nima deydi? 500 yaxshilik bilan 500 ta gunohni o'chirib tashlayman. Bizda 500 yaxshilik qoladi, inshaalloh o'sha bilan jannatga kiramiz, masalan. Shunaqa bo'lishligi mumkin edi, deydi. Men uyg'onib ketdim, deydi Malik ibn Dinor. Shundan keyin gunohlarni kamaytirib, yaxshiliklarga urg'u berib va mana shu nurli uyda farzandimni ko'rganim menga taskin va doim dalda berib turardi, deydi. Bugun yo'qotganlarimizdan xafa bo'lmaylik. Yo'qotganlarimiz bir hikmati bor. Qo'limizdan ketgan narsaga achinmaylik. Alloh inshaalloh uni ziyodasi bilan beradi. Alloh taologa ishoning, Allohdan fazl so'rang va inshaalloh Alloh taolodan iymon, ilm farzandlarimizni, ayollarimizni ma'rifatli bo'lishligi haq yo'lida xizmatda biz kamarbasta bo'lishligimizni Robbim hammalarimizga nasib aylasin inshaalloh.